Keyin derdi Nexi 2'ni akasi Nexi 3. Vabshe zo'r holatda ekan 2021-yil. To'rt yumsha baloni bor. Mashinamiz vabshe ideal holatda. Bunaqasini oqtarib ham topishcha qiyin bo'ladi, chunki 30 ming yurgan 21-yil bunaqa oz probegli mashina kam to'g'risi. Mashina kraskalari top-toza, ideal holatda ekan. Narxi ham o'sha o'ziga yarasha ideal holatda polis olingan. Chexoli Zavadskoy avtomat, 30 ming probeg, tablolar qoraytirib kelgan ekan, magnitofoni bor. Xullas olas minas degan mashina. Hech qanaqa xarajati yo'q hozirgi kunda. O'ta ham ideal holat degan mashina. Hatto zapaskalar tushmagan deyapti. Mana bagajlarni ochdik. Mashina zo'r holatda. Mana zapaska o'ziniki tushmagan. Motorlar kuch tegmagan deyaptilar egalari. Bemalol kelib ko'rib ustalarim bilan olib kelib ko'rsatsalar ham bo'ladi. Xo'p, bu 2021 kraskasi hozir 30 ming yurganda 10.5 mingdan ozgina sunnatiga o'tib beriladi. Bemalol video sizni o'rganib qo'yib chiqarsa, biz kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, like bosib, kommentariyga fikringizni yozib, narxiga arziydimi yoki 10.5 mingga boshqa qanaqa mashina olgan bo'lasiz, kommentariyga fikringizni yozib keting. Mana shunaqa Nexi 3 oqtargan do'stingizga jo'natib qo'ying, oz yurgan. Mashinamiz zo'r holatda ekan lekin. Farg'ona viloyati kirgan mashina.